G'ayriixtiyoriy ong mo'jizalari. 14-bob. Ijodiy havaslar. San'atning barcha turidagi mahorat maktab bolasining urinishlaridan ortiq emas. Eng buyuk san'at bizning hayotimiz. Ijodiy qobiliyatlar haqida gap ketganda, odatda xayolga yozuvchi, musavvir, shoir, bastakorlar, san'at sohasi vakillari keladi. Ammo ijodiy qobiliyatlar bu bilan cheklanmaydi. Ishni muvaffaqiyatli olib borish, bola tarbiyasiga yangicha yondashuv, quvnoq va qiziqarli hayotni yo'lga qo'yish uchun ham ijodiy faollik, ba'zan xayoliy parvozlar kerak bo'ladi. Ilhom va tasavvur hayotning hamma sohasida, odamlar bilan munosabatda, oila, biznes, ishda juda kerak. Ijodiy imkoniyatlarini ishga solib, muntazam ravishda yangiliklar o'ylab topib, ularni hayotga tatbiq etib, muvaffaqiyat qozonib yashovchi insonlar o'zlariga ishonch bilan hayot kechiradilar. Sizning ijodiy layoqatlaringiz bormi? Bu savolga javobingiz hayotingizning juda ko'p jihatlarini oydinlashtiradi. O'zingizni qanday tasavvur qilasiz? Oldindan sezish, intuitsiya tuyg'ularingizga ishonasizmi? Muammolarni qanday yechasiz? G'oyalarga va ularni hayotga tatbiq etishga munosabatingiz qanday? Bularning barchasi yuqoridagi savolga javobingiz bilan bog'liq. Fikrimni tushuntirishga ruxsat eting. Bir necha yil muqaddam yirik korxona o'tkazgan izlanishlar bo'yicha hisobot tayyorladim. U kompaniya muhandislarida ijodiy qobiliyat bor yo'qligi bilan bog'liq edi. Masalani hal qilish uchun psixologlar guruhi ham taklif etilgandi. Ularning vazifasi ijodiy qobiliyati bo'lgan va buning aksi sanalgan odamlarning faoliyatini o'rganish edi. Kompaniya ma'muriyati psixologlarning xulosalari ijodiy qobiliyati juda past rivojlangan insonlarni ham rag'batlantiruvchi uslublar ishlab chiqishga imkon berishdan umidvor edilar. Oradagi farqni aniqlash uchun psixologlar bir dunyo testlar o'tkazdilar. Biron bir sehrli sir-sinoat bormi? Agar bo'lsa, u nima? Ma'lumot, soha, tarbiya, qiziqish, yoqtirgan taom, rang va hokazolarga oid talay savollar berdilar. Olimlar yashirin sirni aniqlash uchun e'tiqod, fikrlash tarzi, dunyoqarashlargacha tadqiq etdilar. Psixologlar bir necha oy, 100 minglab dollar mablag' sarflab, nihoyat bu ikki toifa odamlarning farqlaydigan dalillar kalitini topdilar. Ijodiy fikr yuritadigan odamlar o'zlarini ijodiy shaxs deb biladilar. Ijodiy qobiliyati past rivojlangan kishilar esa o'zlarini yangilik yaratishga layoqatsiz odamlar deb biladilar. Bu har birimizning kim ekanligimiz va yashash tarzimizni to'liq tushuntiradigan xulosadir. Xo'sh, o'zlarini hech qachon ijodiy odam deb hisoblamaydigan, yangilikni, yangi yo'llarni sinab ko'rmagan muhandislar faoliyati qanday bo'ladi? Umuman, insonda yangilik kashf qilish qobiliyati yo'qligi nima uchun asabiylik uyg'otadi? Chunki ular o'zlarini hech narsaga layoqatim yo'q deb his qiladilar. Aksincha toifa odamlari esa ijodiylikka mutanosib sa'y-harakatda bo'lganlar. Bunday odamlar doimiy intilishda bo'lib, yangi yondashuvlar, g'oyalar, xulosalar va ularga ishonch bilan sohaning takomiliga hissa qo'shganlar. Shunday qilib, masalaning muhimligini angladingizmi? Ijodkor insonmisiz? Har qanday javobingiz bashoratga teng bo'lishi mumkin. Agar javobingiz ha bo'lsa, tabrigimni qabul qiling. Bu bo'limni tugatgach, ijodiy qobiliyatlaringizni yana ham rivojlantirasiz. Javobingiz yo'q bo'lsa ham umidsizlikka tushmang. Hozir qanday o'ylayotganingiz ahamiyatsiz va shubhasizki, sizda yangiliklar yaratishga qodir mislsiz imkoniyatlar bor. Faqat ularni uyg'otish kerak. Bir necha oddiy usullarni qo'llash natijasida tez orada yaratuvchanlik ko'nikmalarini shakllantirasiz. Bu esa orzularingiz amalga oshuviga yo'llar ochadi. Tez orada nafaqat ijod qilish malakalarini egallab olasiz, balki hayotda g'oyat muhim bu fazilatlarning qiymatini ham anglaysiz. Biz hammamiz yaratguvchi tomonidan berilgan qobiliyatlarga egamiz. Bu insonning ajralmas qismi.
Afsuski, juda ko'pchilikni bolalik paytidanoq bunday xislating yo'q deb ishontiradilar. Oqibatda ijodkorlik kurtaklari poymol bo'ladi. Yaxshiyamki, uni qayta tiriltirish mumkin.